Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz kuzatuvchi obunachilar. Bugun sizlarga yana bir 3 xonali kvartiramizni taqdim etamiz. Toshkent shahri juda ham yaqin bo'lgan Qibray tumani qarida hozirda katta ehtimol bilan ushbu joyimizni Toshkent shahriga kirib ketadi. Sababi Selxoz universitetidan Agrar universitetidan 1 km shundoqona Qibray pivozavodiga yaqin bo'lgan kvartiram 3 xonali uy, g'ishli 3-chi qavatda. Kvadrat hamma ma'lumotlarni biz opisiyada qoldiramiz. Ekran nomerlari bor. To'g'ridan to'g'ri sotib oling. Uyimizda juda ham arzon narxda. Uyimizda qilinadigan ish deyarli yo'q. Ko'rib turgan mebel texnikalar hammasi qoladi. Uyimizdan bitta menga hozirda yangilik bo'lgan bu devorlarimiz hammasi dekor plastik qoplamalarga ega ekan. Bu yangilik. Men birinchi marta to'liq dekor bilan qoplangan uyni ko'rdim. Asosiy eshik kiramiz ochiq joyimizda bu yerda bitta ovqatlanadigan joy qilib qo'ysak bo'ladi ugaloy bilan. Balkonimiz 2-6 2-6 ga bo'lishiga qaramasdan bu yerda kuxna ajratilgan, shuni ovqat xildi xonadonni ichiga kirib ketmaydi. Deraza romlari hammasi plastik, yangi batareyalar hammasi yangilab qo'yilgan. Uyimizda aytib o'tganimizdek ishlaydi. Mana bu kuxnamiz, mana kuxnani ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ozgina abo ishlatilgan ekan, gaz plita, kuxna mebel, bitishki, moyka hamma narsa mavjud va alohida o'zini oynalari ham bor ekan. Shubi hid bemalol, ya'ni tashqariga chiqqan ovqat hidlar. Uyimizda juda ham yoqdi menga. Vanna toiletlari ham hammasi razdeli. Bu esa zal sal ko'mirroq bo'lib qolgan. Chiroqlari sal yorug'roq chiroqlar qo'ysangiz, menimcha xonadon yana ham ochiladi. Mana bu ko'rib turgan mebellar ham hammasi qoladi xudo xolasi. Endi uy egasiga kelishib olib qolsangiz bo'ladi demoqchiman. Biz mebellar bilan ham sotamiz, mebelsiz ham sotishimiz mumkin. Xo'p. Bu yerda bitta spalimiz bor. Bu kattagina xona, ota-onalar uchun qilsak ham bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin yoki bolalarga bersak, bu yerda alohida yana bitta xonamiz bor. Uyimizdan yaxshilik tarafi, bu ikkita tarafdan deraza romimiz bor, havo almashtirish skajni qilish uchun juda ham qulay. Uyimizda hid yo'q, ortiqcha bir nima yo'q, juda ham priyatli. Havosi ham toza. Bu yerda vanna, ya'ni yuvinadigan xonamiz, mana bu yerda ham asosiy plastikdan foydalanilgan i hojatxonamiz. Do'stlar, albatta ekranda nomerlarni ko'rib tursiz, yuqoridagi nomer bu reklama uchun, pastdagi nomer uy egasi uchun qoldiramiz. Like bosing, kommentariy yozing va yaqin do'stlaringizga, yaqin qarindoshlarga yuborib qo'ying. Shunaqa uy qidirganlarga albatta shu xonadon nasib qilsin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ikrom bilan ko'rishcha, xayr bo'lsin.